soğuk şaraydı yok, bir joyda somonxona, hiç kanaka soğuğu bolsa diyon, podvolda yaşayıp adamla iltimos kılıp yürünme. Kasma kas kılıp beni oşetten çıkastır varıştı. Bultur moy oydan beri koça koydu. Boğumuzdan beş vatları yürünme, boş panası. Trading, project, firma, dom kurama, patkatlama, sange uyku bereme, boş kadıp, vada kılıp, boş kadıp. Ahir neticede beni aldıp, beni xor ahvalda yürünme. Buray süt de buldu de, süt arkayla ulamanı kundurıştı şu narsa geldi. Bir oradan beriyle can bereket akkuru adamla gittim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz odamlar. Meni sharoitim shunday bo'lib qoldiki, men o'zim Toshkentda tug'ilib o'sganman. Toshkent shahar, Sodiq Yashnobod tumani, Sodiq Azimov 12-uy, 1-xonadonda istiqomat qilib, doimiy ro'yxatda turib kelganman. O'sha yerga domla tushadi deb bizani o'ylab buzilib, meni hayotim chalkash bo'lib ketib qoldi. Podkatlaman deb va'da berishdi. U ham qurilish hech qanday bo'lmayapti. Vaqtinchalik ijaraga bir joyga uyga olib chiqib qo'yishdi. Shaxsiy uyga, somonxona joyiga. 5 oydan keyin men o'shalarni qanaqa joyga olib kelib qo'ydinglar deb bizga alboqsam, sovuq sharoiti yo'q bir joyda somonxona, hech qanaqa sovuqi, 5 oy amallab chidab yashadim. Ana undan keyin men nimaga qanaqa meni ahvolga olib kelib qo'ydinglar desam, qasma qas qilib meni o'shadan chiqastirib yuborishdi. Bultur moy oydan beri ko'cha qo'ydi. Bo'g'imizdan besh vatlari yuribman, boshpanasiz. Kompensatsiya pul beramiz, boshqadir hech qanaqa yordam qilishmadi. Hammasini teskari qilib meni bir tilla xor qilib qo'yishdi. Mana hozirda bu stadion podvolida yashab odamlarga iltimos qilib yuribman. 1-2 marta prezident apparatiga murojaat qildim, ular faqatgina otpiska qilishdi. Amaliy hech qanaqa shug'ullanishmadi ham, yordam ham berishmadi ham. Mana endi Shuhrat bolamga iltimos qilib mana qildim, baraka topsin, umri uzoq bo'lsin. Har doim duo qilamiz bu odamni. Qancha odamlarga yordam beradi, boshqa qiladi. Men bor umidim shu Shuhrat bolamda. Uyi hujjatlari hammasi bor. Obshiy dvor edi meniki, obshiy dvorda 8-ta xonadonda u yerda yashaydi. Sodiq Azimovda shunaqa o'yla bor, past qavatli. Mana hozir hech qayoqda ro'yxatda yo'qman. Deyarli eski uyda ro'yxat, na doktorga uchrasha olmayman. 60 yoshdaman men. Pensiya olmayman. Mana endi bu yil sentyabrda oformlayat qilaman pensiya masalasini. Ungacha yashashga hech qanday bir daromadim yo'q. Hech qayerga ishga olmayapti meni. Bir-birdan nonga zor bo'lib, xor bo'lib yuribman. O'sha trading project firma dom quraman, podkatlaman, senga uy qilib beraman, boshqa deb da qilib boshqa oxir natijada meni aldab meni xor ahvolda yuribman. Boshqa xonadonlarga bilmayman, hammasi sirli qilib bekitib hal qilishdi. Bittasi yaxshigina pul olibdi, kompensatsiya olib ketdi. Men ham o'sha odamlarga o'xshab oxirgacha chidab yashashim kerak ekan. Ularni aldoviga ko'nib men rozi bo'lib mana bunaqa ahvolga tushib qoldim. Kompensatsiya mana har oyda 500 mingdan sizga beramiz deb o'sha ijara uyiga olib borib qo'ydida. Bir oy sudda bo'ldida. Sud orqali ularni ko'ndirishdi shu narsaga. Uy o'rniga 2 xonali patkatlama uy qilib beramiz deb va'da berishdi. Noyabrgacha bitiramiz deyishdi. U qurilishdan hech qanaqa harakat ham yo'q. Yaqin 2-3 yilda menimcha bitmasa kerak bu. Ungacha men ko'cha qo'yda yuraman. Mana vaqtinchalik menga ijara uyda yashash uchun na pul beradi, na boshqa beradi. Qayerga murojaat qilsam hech qayerda bir bosh ber ko'chada menda. Men ajrashib ketganimga 25 yil bo'lgan. 3-ta o'g'lim bor. Mana hozir ular ham ijarada yashashadi. Topgan puli faqat o'sha kvartiraga to'lashadi. Ular ham o'sha podkatlovani kutib o'tirish. Shunaqa kelishuv bo'lganki bizda podkatlovni o'yib sotib hamma bo'lib o'z anaqasi bo'yicha joy oladigan mashaqa maslahat bo'lgan. 3-ta o'g'lim bor, endi o'sha ajrashib ketgandan keyin men ularni ham hozir ayblamayman. Ularni topgani faqat o'sha kvartiraga to'laydi, ro'zg'or qiladi. Har bittasining 2-tadan farzandi bor. Men ajrashib ketganimga 25 yil bo'ldi. Farzandlaringiz sizdan xabar olib turishadimi? Xabar olib turishadi. Onda-sonda faqat asosiygina kichkina sog'al mehri bor. Katta 2-ta o'g'lim unchalik anaqasi yo'q. Telefonga ham javob bermaydi. Mana yordam beringlar meni masalamni hal qilishga. Qarigan chog'imdan bir qoshiq issiq ovqatimni yeb, boshpanam bo'lishini men xohlayman. Odam qarigandan keyin faqat
tinchlik talabgori bo'lib qolar ekan. Hech qanaqa ishga olmayapti meni. Qarang, yeyish ichishim sharoitim juda og'ir. Mana men yashayotgan podvalni pomeshcheniyada stadionda odamlar chiqib, unisi, munisi mayda shuda qilib olib kelishadi, nonpon qilib. Baraka topsin, yaxshi odamlar bor yer yuzida. Men spirtli ichim umuman ichmayman. Prosta ahvolim, men bu ko'rinishim bomjga o'xshab qoldi. Hech qanday shart-sharoitim yo'q, yuvishga, boshqa qilishga. Kiyimlarim hamma qayoqda yotibdi mana o'sha ijarada yashagan joyimda ham yong'or deydi yot kiyimlar. Bunda mashinada olib borib tashlab ketish palapars hayot meniki bo'lib qoldi. Yordam beringlar, jon baraka topgur odamlar, iltimos yordam beringlar, iltimos qilaman. Alloh yo'liga yordam beringlar.